Bundan 33 yil muqaddam Afg'onistonda bedarak ketgan sobiq shura askari Samarqandlik Bahriddin Hakimov O'zbekistonga qaytib ketishni istamasligini aytgan. Hozirda Shayx Abdulloh ismini olgan Bahriddin bu haqda Hirotda jurnalistlar bilan uchrashuvi chog'ida ma'lum qilgan. Sobiq shura askarining daragi shu yil 23 fevralida chiqqan edi. Bu haqda Moskvada o'tgan matbuot anjumanida Ingushetiyaning sobiq prezidenti, MDHning Baynalmilal Jangchilar qo'mitasi raisi Ruslan Aushev ma'lum qilgan. Bahriddin Hakimov 1980 yilning sentyabr oyida Hirot yaqinidagi jangda og'ir yaralanadi. Odamlar uni mahalliy tabibning oldiga olib borishgan. Tabib qo'lda davolangan Bahriddin Hakimovning o'zi keyinchalik tabiblik bilan shug'ullana boshlaydi. Uni hozir Shayx Abdulloh sifatida tanishadi. BBCning Hirotdagi muxbiri vositachiligida Samarqanddagi akasi bilan telefon orqali bog'langan Bahriddin Hakimov vatanni ziyorat etish istagini bildirdi. BBC O'zbek xizmati bilan suhbatda Samarqandlik sobiq shura askari Afg'onistonda o'tgan 33 yil davomida faqat fors tilida so'zlashgani, shu bois o'zbekchani unuta yozgani haqida gapiradi. Odamdan chiqib, men bexid. Hala agar qablashamim ki yodim bas in bo'lsa farsi badal qilar. Ha, o'zbekcha nimaga sizdan chiqqan? Necha yil bo'ladi gapilgan خیل وقت میشه خب ما فرسی گپ میزنم ما همین که ندارم ازبکی بس بدل میشه پس با فرسی خب یک چند کلمه ازبکی بگو؟ ما از به توسط شوروی ما به افغانستان گلدیم امین دروازه قندهار دو امین برده وظیفه لدیم با انتقال ما را قلدلار به من کلسوالی شندم اونجا یارلدم بس مجاهدین قلنده قلدم حاضر سمرقند بارگه استمی ارسی سمرقند بارش نیستم ایساس؟ نه استمرم ما زغم استیرم که به همین جا همین Hirotda. Bir mantiqi Hirot. Qolaman. Yo, men u mantiqi shundan da qolaman. Rahmat. Baynalmilal Jangchilar qo'mitasi raisining o'rinbosari Aleksandr Lavrentyevning aytishicha, Bahriddin Hakimovning daragi bundan 1 yil oldin chiqqan edi. U bilan uchrashishga harakat qilingan, biroq 3 marta bu amalga oshmagan. Jurnalistlar bilan uchrashuvda hozir bo'lgan Aleksandr Lavrentyev bedarak ketgan askarlarni qidirish ishlari davom etayotgani, ammo keyingi hayotlarini askarlarning o'zlari hal etishlarini aytadi. Сегодня у нас в списке 263 человека. Hozir bizning ro'yxatimizda bedarak ketgan 263 nafar sobiq shura askarlarining ism-shariflari bor. Ular uylarga qaytishni xohlashadimi, yo'qmi, bu ularning ishi. Men ularni qo'llaridan tutib olib keta olmayman axir. Ammo mahalliy aholi bilan o'rtamizda mushtarak bir qarash bor. Urush bo'lgan, ammo uni unutib bo'lmaydi. Endi urushdan saboqlar chiqarishimiz kerak. Biz ortiq dushman emasmiz, biz do'stlarmiz. Afg'onistonlik do'stlarimizga bu boradagi yordamlari uchun minnatdorchilik bildiraman, dedi Aleksandr Lavrentyev. Shayx Abdullaning 32 yil oldin olgan jarohati hozir ham seziladi. Uning yuzi, qo'li va yelkasi doim titrab turadi. Bahriddin Hakimov o'sha paytlarda Hirot atrofida bedarak ketgan yana 2 nafar shura askarlarini suratlaridan tanib olgan. Hozirda ularni qidirish ishlari davom etmoqda. Bahriddin Hakimov BBC bilan suhbatda agar qarindoshlari u bilan uchrashishni xohlasa va bu uchrashuv ularga zarar bermasa, ko'rishishni juda ham xohlashini aytdi.